assalomu alaykum sizlar bilan alisher muhammadjonov bu meni birinchi darsim bugundan boshlab men sizlarga java dasturlash tillarini o'rgatishga harakat qilaman bu darslar davomida de, sizlar bilan Java ning asosiy qismini o'rganib chiqamiz bu darslardan foydalanish uchun sizlarda ma'lum bir bilimga ega bo'lishingiz shart emas Xo'p, darsga kirishamiz birinchi bo'lib java nimaligiga oydinlik to'laylik olaylik javobi hozirgi kunda eng mashhur dasturlash tillaridan biri hisoblanadi javob birinchi bo'lib bir ming to'qqiz yuz to'qson beshinchi yilda sanmicro systems tomonidan asos solingan biroq hozirda u olacle kompaniyasiga tegishli ho'p endi bugungi darsimizda birinchi bo'lib nima qilamiz bu darsimizda gdkni kompyuterimizga o'rnatamiz ya'ni gdk qisqartma so'z uni kengaytirmasi e, java development Kit. E, bu o'zi paket bo'ladi shuni kompyuterimizga o'rnatamiz va e, keyin javada kod yozish programmasini ham kompyuterimizga o'rnatib olamiz bu darsimizda javada e, kodlarni IDE'larda yozamiz e, buni dars davomida to'liq tushuntiraman birinchi bo'lib veb brauzerimizga kiramiz e, mana web brauzerimizdan boyagi aytgan java Oracle kompaniyasiga tegishli dedik shu Oracle kompaniyasini o'zini veb sayti bor shu saytga kiramiz uh, oracle.com degan sayt shuni ustiga bossak o'sha saytga kiradi bu yerdan endi JDK ni yuklab olishimiz kerak produktga kiramiz hardware and software softwareni eng tagida java deb bo'lgan. shuni ustiga bossak bizga mana bu oynani ochib beradi bu Java jao si degan joy bor shuni tagiga bunday qarasak productsda local gdk shuni ustiga bitta bosamiz hop endi pastroqiga tushsak Mac bor linux Mac ishlatadiganlar ishlatma men windows ishlataman shuning uchun windowsga kelamiz bu faqat 64 to'rt bitlilarga bu yerdan bir yuz ekan mana boshqa hajmlarni ham yuklab oloihinglar mumkin mayda yuklash uchun link berilgan shuni ustiga bitta bossak, bizga shu faylni yuklab beradi buni to'xtatib turoramiz hozir javani men yuklab olganman? yuklab bo'lganinglardan keyin buni ustiga bitta bosasizlar va buni ustiga bitta bosganingizdan keyin shu e, o'rnatish juda yam oson e, o'rnatishda o'zi ko'rsatib o'tgan va yoz o'qib o'qib o'rnatib ketsanglar bo'laveradi o'rnatish -ket -ket bol orna qiyin emas endi keyingisi boya aytdim javada kod yozish programmasini o'rnatamiz javada kodlar idealar deb yoziladi idea bu qisqartma so'z uni kengaymasi integrated development environment in degani -e bo'ladi o'zbekchasiga integrallashgan dasturlash muhiti bu dasturlash muhitini o'rnatish uchun e, dasturlash muhitlari unaqa idealar ko'p ularda turlari NetBeans id bor IntelliJ id bor Eclipse id boshlanishda işte osonlik bo'lishi uchun Eclipse eklips ni yuklashni maslahat beraman chunki men o'zim ham Eclipse id da boshlaganman hop eklips ni yuklash uchun uni o'zini veb saytiga kiramiz Eclipse.org degan sayt uni ustiga bitta bossak mana bu saytni bizga ochib beradi bu yerdan downlod qismiga kiramiz mana endi mana bu narsa bor buni tagida download package deb qo'ygan. Shuning ustiga bitta bossak bizga mana bu qismni ochib beradi mana bunda eklipslar ko'p Eclipse, Eclipse IDE for Enterprise java and Web Developers bu web ishlaydiganlar Java da web ishlaydiganlar uchun Eclipse bu C va c dasturchilar uchun bizga mos kerak elips idfoe bu yerda mana ma yerda mac uchun linux uchun windows uchun oltmish to'rt va sakson olti bitliklar uchun ekan razryadi buni ustiga bitta bossak mana oynani ochib beradi va bu yerdan biz download ustiga bosamiz download desak bizga avtomatik o'zi eclipse yuklanadi biz buni to'xtatib tura olamiz eklipsdi hozir yuklab bo'lganman men buni yuklash ham oson bu ham bu, zip fayl buni ustiga bosasizlarda eklips e exe fayl bor buni anzip qilib zipdan chiqarasizlar zipdan chiqarib eklips e exe fayl bor shuni ustiga bitta bosib o'rnatib o'rnatib ketverasizlar o'rnatish qiyin emas oson hop endi kod yozish eklipsni ochib olamiz kompyuterga kirsak eklips o'rnatayotganinglarda sizlardan so'raydi eklipsda proyektlarni yozamiz kodlarimizni shuning uchun bitta alohida papka ochib mana eklips workpace deb men ochib qo'yganman shuning ichiga proyektlarimiz tushadi shunaqa alohida papka ochib qo'yinglar proyektlaria tushib turishi uchun keyin mana eklipsga kirsak mana Eclipse manau yerga tushib qolibdi eklips exzi fayl buni ustiga ikki marta bossak bizga eklipsni ochib beradi mana hozir eklips ishga tushyapti ozgina kutamiz mana eklipsni bizga ochib berdi bu yerda welcome de welcome sahifasi turibdi bu hozir bizga kerak emas buni yo va e, javada kodlarni yozishdan oldin birinchi bo'lib proyektn ochib olish kerak shuning e, uchun proyekt ochamiz bu yerdan file kiramiz new java project deb qo'yilgan buni ustiga bitta bosamiz va mana bu oynai bizga ochib beradi bu yerdan project name degan joyga proyektimizn nomini beramiz misol java darsliklar deb nomlab qo'yaman mana java darsliklar finish bossak proyektimiz ochildi proyektimiz bizni ko'rinishicha mana bu narsani ustiga bosamiz Re restor deb qogan ustiga bossak mana men bir nechta işte proyektlar yaratganman bu yerda mana java darsliklar degan yani proyektimiz ochildi buni ichiga mana source papka bor crc javada kodlar klasslardan iborat bo'ladi kodlarimizni klasslarni ichiga yozamiz shuning uchun birinchi bo'lib klass ochib olamiz papkani ustiga uh, kelib turib right click sichqonchani o'ng tugmasini bosamiz o'ng tarafini new deymiz bu yerdan klass ochib olamiz klassdan oldin sizlarga maslahatim paket ochishni maslahat beraman klass klasslarni paket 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 qilib yozgan klasslarimizni paketni ichiga joylab boraveamiz shuning uchun hozir to'g'ridan to'g'ri klass ochishinglar ham mumkin men birinchi paket ochib olaman paketni nomini ham bir xil qilib qo'yoraman java java dars jao darsliklar deb boraman paketni nomini ham mana bir xil qilishinglar shart emas men hozir o'ylanib o'tirmadim nom topib paketimiz bo'sh Buning ichiga endi boya aytganimdek klass ochib olamiz klass klassimiz nomini bizga tushunarliroq osonroq bo'lishi uchun asosiy C klass deb qo'yamiz hop bularga temakoramiz endi tagida mana public static void main degan joy bor shunga piticha qo'yib ko qo'yamiz bunga pihicha qo'yish shart emas chunki pichicha qo'ymasak klassimiz ochiladi va bu narsani static void main main metodini qo'lda yozib chiqishga to'g'ri keladi picha qo'yib qo'ysak o'zi avtomatik yozib qo'yadi main metodi bu masalan boshqa dasturlash tillarida buni function deb qo'yadi funksiya javada metodlar bo'ladi main metodi bu asosiy ishga tushadigan metod uh, ishga tushadigan ram metodlarimizni e, kodlarimizni main metodini ichiga yozamiz bunga bitishga qo'ydik endi finishni bosamiz mana bizga uh, asosiy klass javob faylimiz ochib berildi endi bu qator munaqa ikkita slash qo'yilgan qator uh, koменtariya hisoblanadi al Slash qo'yilgan qator bu qator hozir bizga shart emas buni ikkita slash qo'yilgan qator komentariya hisoblanadi mana misol uchun koментariya nimaga ishlatiladi boshqa programist kelib sizni kodingizga qaraganda bittada tushunib olish uchun bu kod nima ish qilishini kommentariyalar ishlatiladi misol uchun kod yozasiz kodingizni ustida kommentariya e, qilib bu kod e, mana işte bu ishni bajaradi deb kommentariya qo'yib qo'yishinglar mumkin ilk java kodimizni yozamiz hozir birinchi bo'lib hamma biz ham hello world degan yozimiz yazalımız, yozuvimizni konsolga chiqaramiz buning uchun system degan so'zimiz bor shuni yozamiz Mana deb turib control bilan probelni bossak eklips qilayotgan ish biz yozishimizni yozadigan narsamizni oldindan chiqaryapti mana system kerak tanlab bosamiz dot out dot print line Bizda bu print line ekranga konsolga chiqarib berish uchun hello world deb yozsak lo word Let. Hello word deb yozsak endi buni konsolga chiqarish uchun birinchi bo'lib consulimizni ochib olamiz Qidiradigan e joyga yozamiz Konsol. mana birinchida yozib qo'ygan bitta bossak mana tagida consulimiz chiqarib turibdi endi hello world yozuvimizni rang qilish uchun mayda unaqa instrument bor Shuning ustiga bitta bossak hello world degan so'zimiz konsolga chiqadi buni o'zimizni salomlashish qilamiz assalomu alaykum deb qo'yamiz o'zimizni salomlashishimizni konsulga chiqaramiz yo shuni bossanglar bo'ladi yo bo'lmasam control bilan f 11 birni bossanglar ishga tushadi kodimiz assalomu alaykum degan yozuvimiz konsulga chiqdi bugun sizlarga asosan shuni tushuntirmoqchi edim E, bugungi darsimiz mavzusi ni o'rnatish va Eclipse IDE ni o'rnatish bo'ldi sizlarga shuni tushuntirmoqchi edim keyingi darsgacha xayr salomat bo'linglar